Biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Xabaringiz bor. Koronavirus kasalligi alomatlarini o'zida sezgan yurtdoshlarimizga malakali yordam ko'rsatish maqsadida yirik pavilyonlar, yopiq sport majmualari negizida bemorlarni taqsimlash, saralash markazlari tashkil etildi. Bu nafaqat markazda, balki har bir hududlarda shakllantirildi. Aynan shunday maskanlarda fuqarolarga birlamchi yordam ko'rsatilib, ularning holatiga qarab davolashni keyingi bosqichlarga yo'llama ham beriladi. O'zida koronavirus alomatlarini sezgan fuqarolar bunday muassasalarga tez tibbiy yordam mashinalarida mobil guruhlar ko'magida yoki o'zlari to'g'ridan-to'g'ri borib murojaat qilishlari ham mumkin. Shayxontohur tumanidagi yoshlik sport majmuasi taqsimlash va saralash markazi koronavirus tashxisi qo'yilgan bemorlarni davolash maskani sifatida o'z faoliyatini olib bormoqda. Hozirda markazda bemorlarga birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatilmoqda. Bu yerda tez tibbiy yordam bo'limi orqali har kuni 100 nafarga yaqin harorat ko'tarilib, nafas qisilishi shikoyati bilan murojaat qilgan bemorlar keltirilmoqda. Bemorlarga tashxis qo'yilgandan so'ng ular ahvolining o'ta og'ir, og'ir va yengilligiga qarab saralash ishlari tashkil etilmoqda. Shifokorlar o'z hayotini xatarga qo'yib bo'lsa-da har kuni, har soatda yuzlab bemorlarni qabul qilib, ularning sog'lig'ini tiklash, hayotini asrab qolish uchun kurashmoqda. Yoshlik sport arena markazi, COVID markazi Respublika davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tashkil qilingan bo'lib, hozirda 520 o'ringa mo'ljallangan. Hozirda faoliyatimiz 2-avgustdan boshlangan. Hozir kungacha bo'lgan bemorlarimiz soni 356 ta bemorimiz mavjud. Markazimizga 811 ta murojaat bo'lgan. Shundan bemor 551 ta bemorimiz gospitalizatsiya qilingan. 164 ta bo'sh o'rinlarimiz mavjud. Majmua 520 nafar bemorning salomatligini tiklash uchun zarur bo'lgan barcha tibbiy jihoz va uskunalar bilan ta'minlangan. Xususan IVL va CPAP apparatlari, kislorod balonlari va boshqa zamonaviy texnikalar yordamida bemorlar salomatligi tiklanmoqda. Bu yerda 150 nafar shifokorlar murakkab sharoitda ogohlik va qahramonlik bilan o'z vazifalarini bajarmoqda. Ular orasida 50 dan ortiq tajribali harbiy shifokorlar ham bor. Markazning jonlantirish bo'limida o'ta og'ir, mashaqqatli muolajalar olib borilyapti. Shifokorlar har kuni, har daqiqada bemorlar ahvolini kiprik qoqmay kuzatib, ularga uzluksiz tibbiy tahlillar o'tkazilmoqda. Tun-u kun bemorlar sog'lig'i haqida qayg'urayotgan fidoi va jasur shifokorlar mehnati bilan bemorlarga hayot baxsh etmoqda. Kelganimda juda ham og'ir ahvolda keldim. Ranglarim ko'karib, qo'llarim ko'karib, juda ham og'ir ahvolda nafas yetishmasdan ungacha uyda davolanganlar foydasi bo'lmadi. Shotga kelgandan keyin doktorlar shunchalik yaxshi qarashdi. Ancha yaxshi ahvolga olib kelib qo'yishdi. Bu yerda tibbiyot sohasi mutaxassislari 3 smenada ish faoliyatini olib boradi. Ushbu maskandagi jonlantirish bo'limida malakali mutaxassislar tavsiya va ko'rsatmalar bilan muolajalar muvaffaqiyatli olib borilishi natijasida og'ir ahvoldagi bemorlar 4-5 kun ichida salomatligi tiklanmoqda. Kelganimda og'ir ahvolda keldim. 39 dan oshib temperaturaga keldim. Xudoga shukr, vrachlar katta rahmat. Yaxshi qarashib, issiqlarim tushdi. Yo'tallarim qoldi. Juda minnatdorman. Kecha kunduz tinmasdan qarab yotdi. Ovqatlar to'rmal ovqat beryapti. Ancha tetikman, yaxshi bo'lib qoldim. Rahmat vrachlarga. Bemorlarning klinik belgilaridan kelib chiqib, ular shifoxonaga yoki uyda davolanish uchun yuborilmoqda. Agar bemorning ahvoli o'ta og'ir ahvolda bo'lsa, u holda zudlik bilan maxsus shifo maskaniga ko'chiriladi. Bugunning o'zida 2 nafar og'ir ahvoldagi bemorlar Zangiota tumanidagi ixtisoslashtirilgan yuqumli kasalliklar shifoxonasiga o'tkazildi. Taqsimlash markazida 520 o'ringa mo'ljallangan. Mana hozir taqsimot markazidagi bemorlarning taqsimlab mana shu bemorimizni Zangiota tumanidagi koronavirus shifoxonasiga, maxsus shifoxonasiga olib ketish jarayonida biz guvoh bo'lyapmiz. Mana bemorimiz hozir juda o'ta og'ir ahvolda taqsimot markazidan boshqa o'sha Zangiotadagi shifoxonaga olib ketyapti. Bu yerda yana 8 nafar o'ta og'ir ahvoldagi bemorlar davolanmoqda. Ular bilan suhbatimiz chog'ida 14 kun avval o'zida kasallik alomatlarini his qilgan, ammo shifokor ko'rigidan o'tmay, uy sharoitida turli dori vositalarini iste'mol qilgan. Ular sog'lig'i og'ir ahvolga kelgach, tez tibbiy yordam xizmati orqali bu yerga olib kelingan. Hamyurtlarimizdan shifokor tavsiyasiz dori vositalarini iste'mol qilish hayot uchun xavfli ekanligini eslatib, agarda istima va quruq yo'tal, nafas qisilish holatlarini sezsangiz, darhol hududingizdagi kol markazlariga murojaat qilishlaringizni so'raymiz. 103-10-03-11-05 telefon raqami orqali isitmasi ko'tarilganligini ma'lum qilgan bemorlar har qanday holatda ham provizor gospitalga joylashtirilyapti. Mazkur gospital Samarqand shahridagi Registon mehmonxonasida tashkil qilingan bo'lib, viloyat hokimligi tashabbusi bilan 11 ta mobil tez yordam brigadasi biriktirildi.
Ushbu gospitalning ahamiyatli tomoni shundaki, isitmasi bo'lgan bemor 3 kungacha saqlab turiladi. Ularga birinchi yordam ko'rsatiladi. COVID-19 ga tahlil olinadi. Bemorning holati tezda ijobiy tomonga o'zgarib, kasallik alomatlari kuzatilmasa, uyiga javob beriladi. Yengil holdagilar esa doimiy nazoratda bo'lish uchun maxsus tashkil qilingan shifoxonalarga joylashtirilib, kuzatuvga olinadi. Kasallik belgilari alomatsiz kechayotgan bemorlarga ham uyiga javob berilyapti. Ularning izolyatsiyasi ta'minlanmoqda. Shu bilan birgalikda oilaviy yoki hududiy poliklinikalarga xabar berilib, nazoratga olinyapti. Faqat og'ir yoki o'rtacha shakldagilar viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga joylashtirilmoqda. E'tiborlisi 10-avgustdan boshlab Samarqand shahrida ixtisoslashtirilgan Olimpiya zaxiralari maktab-internati majmuasida 1080 o'ringa mo'ljallab tashkil qilingan yana bir maxsus taqsimlash markazi ishga tushirildi. Bu yerda bemorlarni davolash, ularga tashxis qo'yish bo'yicha barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Asosiy sharoitlardan biri bunda har bir bemor uchun alohida bokslar, palatalar tayinlangan, har bir bemorda o'ziga tegishli bo'lgan kislorod nuqtalari belgilangan va ularga kerak bo'lgan boshqa turli asbob-anjomlar, malakali mutaxassislar ularga ajratilgan. Bemor yaqinlari va ulardan hol-ahvol so'rab kelganlar video orqali ular bilan ko'rib ahvollari bilan tanishish imkoniyati ham mavjud bu yerda. Bugun faoliyati yo'lga qo'yilgan Samarqand shahridagi maxsus taqsimlash markazi ilk bemorlarni qabul qildi. Ularga malakali tibbiyot xodimlari hamda Samarqand davlat tibbiyot instituti talabalaridan tashkil topgan ko'ngillilar xizmat ko'rsatishni boshladi. Maxsus taqsimlash markazida bemorning ahvolini to'g'ri baholab, o'z vaqtida davo muolajalarini olib borish uchun barcha zaruriy choralar ko'rilgan. Bu esa bemorlarda kasallikning og'ir asoratlar bilan kechishini oldini olib, ularni to'g'ri davolash hamda tezda sog'ayib, oyoqqa turib ketishlarida muhim omil bo'lib xizmat qiladi.